Bugun sizlar bilan Konor bilan Habib demoqchi edim, lekin Habibni topolmadim. Shuning uchun Konor aytdi, men bir kishi bilan emas, ikki kishi bilan ham urushib beraman deb katta gapirib qo'ydi. Tildan ketib qoldi. Давай dedikda bitta securityimiz o'zini akasi Hasanboy akani olib keldi. Hasan Husan securitylarimiz bugun Konorga qarshi urushadi. Ya'ni 1ga 2. Men aytdim, Konorga aytdim, "Ey uka," dedim, "bu ikki," dedim, "bir nima qilib qo'yadi, chatarag'ingni yirib yuboradi" desam, "Voy," dedi, "men," dedi, "Konorman вообще," dedi. "Bo'ldi, давай, men jang uyushtiraman," dedim. Давай bo'lmasam jangni boshlaylik, ko'p kuttirib qo'ydik bo'ladi o'zi ko'p gapirib. Sol bir-birlaringni. Boshlandi jang. 2ga 1 Hasan. Ye, tova doldir, bir-birlaringni urmaysan, ey. Ten, ey. Konor dur. Konor ukangni uryapti. Hakam mana tentak hakam bilan urushyapti. Hakam bilan urushma, bor, akangga yordam ber. Doldir. Bu akasiga yordam ber desa, akasini qo'shib uryapti bu. Ey! Bu A balmi aralashmayman. Man bu bitta securitymiz qonga belandi. Chunki bu bitta o'zi 2ga 1 urushyapti. Ana endi bo'ldi, ana endi balans bo'ldi. Balansga kirdik. Sol. Mana nima qaltirayapti? Voy, tentak ukangni urding. Oyoq qisilib qoldi. Oyoq qisilib. Oyoq. To'xta. Taki o't. Bor, yordam ber. Qo'li uryapti bu. Konor ham yiqildi. Konor ham yiqildi. Hop, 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 hop. Oy, ana bo'lmasam, Konor чё-то. Voy, mana bu ko'zi qonga to'lib ukasini ko'rib, voy, voy. Tashqariga chiqarib yubordi mana uni. Voy! Ana tashqarida qolib, voy! Mana nima bo'lyapti mana? O'zbegim go'zallari, ha. Sochlari sana. Ha, bo'ldi. Tashqariga chiqib qoldi mana. Konorda taktikasi yomon bo'ldi-da. Ikkinchisini tashqariga chiqarib olib, birinchisini uryapti. Qoyil lekin ey. Bunaqa buni ham chiqarib yuboradimi deyman. Uy, Konor o'zing o'pa. Men hali ham tashqarida turibdi. Mana. Bo'ldi. Yutdi bu. Ukasi qappas orqasini uraman deyapti. Seni akang tashlab qochdi, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Ona tashlab qochdi seni. Sen bitta o'zingni tashlab qochdi. Parod qildi. Konor yutdi. Aka. Bu urushmaydi bu, chiqmaydi endi bo'ldi. Yur. Hoppa, lady bilan jentelmenlar, hammalaringlarga assalom. Konor nima gap? Tinchmisan? Sizlarga zo'r yangilik. 200 mingta bo'lganimiz munosabati bilan shu ko'zimdagi очки ni, ya'ni xuddi shu sizlarga meni tanitgan VR очки ni sovg'a qilib yubormoqchiman. Shunday o'zim yonida shunday berib yubormoqchiman. Nima deysan? Kam deysanmi? To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri gapirding. Bitta VR очки kam albatta va buni yoniga qo'shib qochyapsan. Maki, faqat gapirmay turib, aralashmay tur. To'ppa to'g'ri, bitta VR очки kam va shu sababdan sizlarning yoninglarga o'zimni merchimdan, yangi ochilgan merchimdan bayram davom etadi degan eksklyuziv 10 ta hudilarni qo'shaman va ularni ham yaniga pulli sovg'alarni ham qo'shamiz va bu konkursda bombasi bo'ladi. Oy, jim turib tur. Shu sababdan men sizlarni oranglardan homiy qidiryapman. Kimda kim homiy bo'lmoqchi bo'lsa, mana shu profilga aloqaga chiqaverasizlar. Ular o'zlari batafsil sizlarga tushuntirib beraveradi. Ha, bizda bo'lsa bayram davom etadi. To'g'rimi, Konor? Bo'ldi, bu cho'kaladi bu. Nima yomon bo'ladi lekin konkurs ham. Konor, ketdi uka, bo'ldi. Bo'ldi, men hamma yoqda aytib bo'ldim, e'lon qilib bo'ldim. Konkursda bir yomonidan bo'ladi, kallangni tuzatamiz ham. Senga qara. Yaxshi bo'lib ketasan. Yur.